Assalomu alaykum, aziz qadrdon tandir o'choq muxlislari. Mana navbatdagi ishimizni o'zimiz tug'ilib o'sgan joy, Farg'ona viloyati Beshariq tumanida Hamidjon akani xonadonlarida tugatdik. Bu yerda hamma narsa komplekt bo'ldi, ko'rishlaring mumkin. Bitta 120 talik qozon, 60 talik samovar, ajoyib mangal, 30 talik qozon, 80 talik qozon. Ko'ringlar, baho beringlar. Kompli tandirimiz. Eng so'nggi stildan, zamonaviysidan. Bitta gaz bilan мойка, bular Antaliyadan kelyapti. Samolyotda benzin tugab qolibdi, yetib kelmadi. Kesa qo'yib qo'yamiz. Ko'ringlar, baho beringlar. Tutun tortishiga e'tibor berasizlar. Mana tutun tortyapti, yonib ham ketyapti. O't o'chiring, tutunni ko'rsating. Tutun tortishiga baho berasizlar. Gerçi. Tutun tortishiga e'tibor beringlar, yonishiga e'tibor beringlar. Ekonomичный o'choqlarimiz. Ham gazga, ham o'tinga bo'ladi. Xohlagan ranglaringni qilib beraveramiz. Bu egasiga shu серый oq ranglari yoqqan, shuning uchun shu rangdan bo'lgan. Kim qaysi rangni yoqtirsa, o'sha rangdan bo'laveradi. Xizmatlar O'rta Osiyo bo'ylab, O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston. Ko'ringlar, baho beringlar. Mehnatimiz yoqqan bo'lsa, bitta layk, Beshariq qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. O'zimizni mana shu Beshariq farzandlari qilgan ish. Xudo xolasa, shu ish bilan Beshariqni dunyolarga tanitamiz. Kuzatishda davom etinglar, charchamanglar.